Oldingi qismda o'sha narsani koordinatlarini yuborish uchun 24 soating bor. Ishqilib to'chni o'sha koordinatlarmi? Ey, 100%, okay? Bo'pti, men o'zim hal qilaman. Qo'llar tayyor. Qara, nima qilyapsan? Buterbrod yemoqchiman. Anlar sandami? Ha? Mana shu yerda. Makiyomaga tez olib chiq, tez. Anlar sandami olib kel. Ya qop kel. Yo'q, bu yoqqa. Shotama, shotama. Kel, olib kel, olib kel, olib kel. Ey, odamlarni qonlab bo'lmaydi-ku. Tasavvur qilinglar, siz juda ham yolg'izsiz. Masalan, o'ylab o'tiribsiz, bitta klonim bo'lganda edi. Kompyuter o'yinlarini o'sha bilan o'ynasam, ani uy ishlarini unga qildirsam, yoki zerkarlik darsda yoki ishxonada mening o'rnimga o'tirib bersa, deysiz. Mana shu payt o'ylanib qolishingiz mumkin. Xo'sh, klonlash o'zi nima? Qanaqa qilib o'zimizni klonimizni yaratishimiz mumkin bo'lgan bo'lar edi? Kloningiz paydo bo'lib qolgan taqdirda ham u jamiyatda qanday muammolarga duch kelgan bo'lardi? Bugun mana shu savollarga javob bergani harakat qilamiz. Xullas, salom. Bu Texnoplov, men Sadulla Abdullayevman, Faris Bos. Faris Bos. Faris Faris? Faris? Faris, bos dedim-ku. Faris? Faris? Sazi, video olishimiz kerak, qayerdasan? Tinchlikmi, qo'rqib qolding? Anta kimdir bor. Kim? Sen. Ben? Sen. Xos geldin mi? Şarkı.
Faris? Nima bo'ldi Antni, ko'rdingmi? Hech narsa bo'lgani yo'q. Kitoblanishni o'rgandim. Ketdik bu yerdan. Mayli. Davom etishimizdan oldin aytib o'tishim kerak, ahamiyat berganingizdek bizning logotipimizdan oldi Boxer TV'ning logotipi paydo bo'lgan, chunki bu jamoa bizga mana shu yangi videolarimizni olgan yordam berishyapti. Bu ularning alohida kanali bor, tavsiya qilaman. Juda ham videoni ostida holan qoldirib ketganman. Serial olishadi, kinematograf bilan shug'ullanishadi. Asosiy ularning rejissyori Timur Amanshikov. O'zbekistonlik Tarantino, Quentin Tarantino desa bo'ladi, chunki shunaqa uslublarda videolarni oladi. Ularni kanaliga o'tib, ularni yangi chiqqan serialini ko'rishingiz mumkin. Qibraydan millioner degan bir komediyalik serial bor. Lekin qaranglar, klonlash bu shunchaki Ctrl C, Ctrl V emas va klonlar USB port orqali yangilanish yuklab olganda yuklanib olinmaydi. Yoki mana masalan, ota-bobolarimizga yangi smartfonni nastroyka qilish juda ham qiyin masaladek tuyuladi-ku. Endi tasavvur qiling, yangi odamni nastroyka qilish uchun nimalar kerak bo'ladi. O'zi klonlash mavzusi doim ilmiy fantastika bo'lib kelgan va faqat kinolarda bor edi, lekin ilm-fan rivojlanishi bilan klonlash ilmiy haqiqatga aylanib, tirik jonivorlarning organizmlarining rivojlanishiga katta ta'sir ko'rsatdi. Ha, to'g'ri eshitdingiz. Ilmiy haqiqat. Ma farizma, ma original ma. Ma original ma. Ma farizma ma. Nima bo'lyapti? Kim? Nima gap? Ko'zlaringni yoplaring. Nima? Bundan tashqari o'ylaymanki, klonlash bu odamzod uchun emas, ya'ni bu bizning ishimiz emas va tabiiy tug'ilib, tabiiy o'sganimiz yaxshiroq. Aks holda tasavvur qilinglar, o'zi shundoq ham yerda joy yetmayapti. Hali yana klonlar paydo bo'lsa, hamma odamlar o'zini klonlashni boshlasa nima bo'lib ketadi? Menda masalan ofisda ham o'zimga joy yo'q. O'zimizning ofisda o'zimga joy yo'q. Masalan, identik, ya'ni bir tuxumli egzaklarni bir-biriga quyib qo'ygandek o'xshagani sababli odatda ularni tabiiy klonlar deb hisoblaymiz. Ammo bu aniq tushuntirish emas. Egzaklar har qanday texnologik aralashuvsiz tabiiy tarzda paydo bo'ladi, a klonlash esa sun'iy aralashuvni talab qiladi. Ya'ni nusxalash, klonlash bu biologik obyektning genetik jihatdan identik nusxalarini sun'iy aralashuv yordamida yaratish jarayonidir. Va undan tashqari, o'zi mana kloningizni qanday yaratish mumkinligini bilib olishimiz uchun birinchi bo'lib klonlash aslida qanaqa narsa, qanaqa mexanizm, o'sha kinolarda ko'rganimizdekami yoki boshqachami bu jarayon? Mana mana shu narsalarni bilib olishimiz kerak va men shu narsalarni hozir tushuntirib beraman. Xullas, klonlash bu juda ham qiyin vazifa. Lekin pullarni klonlash qiyin emas. Hazil, bu qonuniy emas. Ammo pullarni hech nima qilmasdan ko'paytirish, ayniqsa onlayn TBC omonat orqali juda ham qonuniy. Bu qanaqa ishlaydi? Siz TBC UZ ilovasida onlayn omonatga pulingizni qo'yganingizda, siz mana shu pulni bankka qarzga bergan bo'lasiz va tabiiyki, bank sizga rahmat ko'rinishda mana shu qo'ygan summangizdan yiliga 27% berishadi. Sizni pulingizni ular har xil chasqa ishlatishadi. Masalan, ijtimoiy muhimlikka ega bo'lgan proyektlarni, loyihalarni moliyalashtirishadi. Mana shunaqa loyihalardan biri bu TBC Ornaments. Ushbu loyiha ostida TBC ning jamoasi butun davlatni aylanib chiqishganda barcha regionlardan naqshlarni terib chiqib, yig'ib chiqib, raqamlashtirib qo'yishgan.
Ya'ni bu bizga nima beradi? Ushbu naqshlar endi tarixda yo'qolib ketmasdan o'lmas qadriyatlarga aylanadi. Men pulim agarda mana shunaqa narsalarga ishlatishsa, men qarshi emasman. Undan tashqari esa TBC boshqalarga kredit berishadi. Ya'ni kimgadir, masalan, biznes ochish uchun yoki boshqa vazifalarni bajarish uchun pul kerak bo'lsa, bank ularga mana shu pulni berib turadi va albatta siz mana shu pulni ishlatib turish uchun olganingiz uchun va sizga ushbu pulni ishlatish uchun imkoniyat berishgani uchun siz ushbu pulni kattaroq ko'rinishda qaytarib berasiz. Siz mana shu bankdan olgan pulingizni sal kattaroq miqdorda qaytarib berasiz-ku bankka. Mana shu pullardan, ya'ni ortiqcha qismidan depozitlarni foizlar to'lanadi, ya'ni masalan, depozitga bergan bo'lsangiz, sizni foiz mana shu puldan to'lanadi va undan tashqari bank ham o'ziga qandaydir qismini olib qoladi, chunki bu xizmat uchun mukofot deb hisoblanadi va ushbu pulni sizga berib turishgani uchun ular ham qandaydir mukofotga ega bo'lish kerak. Ya'ni bank qisqa qilib aytganda pulini berishga tayyor bo'lganlar va ushbu pulni olmoqchi bo'lganlarning orasida kafolat bo'lib turib beradi. Aniqlashtirib o'tish kerakki, agarda siz masalan pulingizni depozitga bergan bo'lsangiz, foizlaringizni albatta olasiz. Ammo agarda siz kredit olayotgan bo'lsangiz, kreditni sizga berilishi scoringdan o'tishingizga bog'liq. Scoring bu sizni oldingi kreditlaringizni vaqtida to'laganmisiz yoki to'lamaganmisiz, yoki undan tashqari kreditni to'lash uchun o'zi qandaydir daromadingiz bormi? Mana shu narsalarni tekshirib beradigan bir tizim. Bank undan tashqari yana ko'plab bizning hayotimizni osonlashtirib beradigan ishni bajaradi, lekin bu haqida men keyingi safar sizlarga aytib beraman. TBC UZ ilovasini yuklab olmoqchi bo'lsangiz, juda ham tavsiya qilaman. Videoni ostida havolani qoldirib ketganman. Demak, qaraylar. 1885-yilda nemis olim Hans Drish dengiz tipratkanni embrionni o'sha tipratkanni ajratib olganda va muvaffaqiyatli yakunlagan mana shu operatsiyani. Va u mana shu ish qilgandan keyin mana shu embrion ikkita alohida jonzot ko'rinishda tug'ilib chiqadi. Ushbu tajriba klonlash davrining boshlanishiga sabab bo'ldi va so'rashingiz mumkin, voy, lekin u buni qanday qildi? Qanaqasiga embrion chiqarib qo'ydi-da, keyin mana shu embrionda yana ikkita butun alohida jonzot tug'ilib chiqdi. Gap shundaki, u dengiz tipratkanini hali haqiqiy hayvon shakliga kelmagan embrionni olgan va uni juda ehtiyotkorlik bilan ikki qismga ajratgan. Bu jarayon qanaqa ehtiyotkorlikni talab qilgan, bilasizlarmi? Tasavvur qilinglar, bitta kichkina to'pni, sharikni bo'lgani harakat qilyapsiz va u mana shu vazifani muvaffaqiyatli bajargan bo'lgan shu narsani. Keyin mana shu olim har bir embrion yarimining nima bo'lishini kuzatdi. Ya'ni bo'lib qo'ygandek nima bo'lishini kuzatib o'tirgan. Natijada har ikki qismi ham bir butun embriondek rivojlanishni boshlabdi, tasavvur qilinglar. Bu hayratlanarli edi, chunki odatda bunday kichik qismlar to'liq hayvon bo'lishi mumkin emasdi. Lekin bu tajribada ular buni qila oldi. Shu nemis olimi mana shu ishni qilganida u embrional regulyatsiya degan narsani kashf qildi. Ya'ni bu nimani anglatadi? Agarda dengiz tipratkanlarini yoki amfibiyalarni embrionni ikkiga bo'lib qo'ysangiz, ular mana shu bo'lingan embrionlar o'lib ketmasdan alohida ikkita alohida jonzot sifatida o'sishni boshlashi mumkinligini u ochib berdi dunyoga. Va mana shu qilgan ishi embrional regulyatsiya deb ataladi. Ya'ni bu yerda klonlash hidini sezyapsizlarmi? Mana bitta embrion o'zi bitta alohida jonzot bo'lib o'sib chiqish kerak edi, lekin u mana shu embrionni bo'lib qo'ygandan keyin ular ikkita har xil jonzot sifatida o'sib chiqishni boshladi. Klonlash hidi kelyapti. Bu juda ham muhim kashfiyot edi, chunki mana shu bilim olimlarga hayvonlar qanaqa rivojlanish haqida ko'proq tushuncha berdi. Lekin bu tajriba ancha avval bo'lgan, ya'ni 1885-yilda, u qancha vaqt o'tib ketdi. Shundan beri klonlash texnologiyalari ancha rivojlandi. Haqiqiy yutuq mana shu sohada 1996-yilda sodir bo'ldi. Ya'ni shu yili Dolly degan qo'yning klonlashni muvaffaqiyatli o'tkazishdi olimlar. Bu sut emizuvchilarini klonlashdagi birinchi muvaffaqiyatli tajribasi edi. Chunki tushunib bo'lganingizdek, oldin faqat dengiz tipratkani bilan amfibiyalarni qilib ko'rishgan. Bilganingizdek, biz ham odamlar sut emizuvchimiz. Sut emizuvchiligimizni isbotlab beruvchi bitta hodisani juda ham yaxshi bilasiz. Xo'sh, olimlar Dolly qo'ychasini qanaqa qilib klonlashgan? Mana shu yerda qiziq ketyapti gap. Ular avvaliga bir qo'ydan, aniqrog'i uning
sut bezlardan somatik hujayrani oldilar. Somatik hujayra nima? Birinchi tushuntirib beray. Somatik hujayra deb organizmning ko'payishi uchun ishlatilmaydigan barcha tananing hujayralariga aytiladi. Ya'ni bu hujayralar ko'payishda ishtirok etmaydi. Bu ularning teri, mushak, jigar, yungi va hokazo. Bu hujayra klonlash uchun asosiy manba bo'lib xizmat qiladi, ya'ni material bo'lib xizmat qiladi. Keyin olimlar boshqa bir qo'yning tuxum hujayrasini olishadi. Shundan keyin ular mana shu tuxum hujayrasining yadrosini, ya'ni uning genetik ma'lumotni saqlaydigan qismini olib tashlashadi. Bu genetik ma'lumot nima qilib beradi bu yadro uchun? U qanaqa qilib o'sish kerakligini, nima yoki kim bo'lish kerakligini aytib turadi anaqa yadroga. Bu xuddi juda ham murakkab bo'lgan Lego to'plamidan instruksiyani, ya'ni qo'llanmani olib tashlaganingizdek. Legodan instruksiyani olib tashlashsa, Legoni yig'olmaysiz. Qanaqa yig'ish kerakligini bilmay qolasiz. Keyin esa birinchi qo'ydan olingan somatik hujayrani ikkinchi qo'yning bo'sh mana shu butun ma'lumot olib tashlangan tuxumdoniga kiritishadi. Bu nimaga o'xshaydi bilasizlarmi? Agarda siz bitta Lego to'plamining instruksiyasini boshqa Lego to'plamini yig'ish uchun ishlatsangiz, mana shunaqa hodisa ro'y beradi. Shundan keyin mana shu birlashtirilgan tuxumdon va hujayralar surrogat ona tanasida rivojlanishni boshlaydi. Xullas, mana birinchi qo'ydan hujayralarni olishdi, ikkinchi qo'ydan tuxumdonni olishdi va uchinchi qo'yning ichiga sop qo'yishdi va o'sha surrogat bo'lib xizmat qiladi, ya'ni faqatgina yetishtirib beradi inkubator sifatida. O'zini genlarini bermaydi. Va shu deb uchinchi qo'y o'z genlarini mana shu tuxumdonga bermagani uchun, hujayralarga bermagani uchun yangi qanaqadir turdagi qo'y tug'ilishni o'rniga haligi birinchi Dolly ismli qo'yni aniq bir g'irt o'zi tug'ilib chiqadi. Aniq bir nusxasi tug'ilib chiqadi. Endi qo'yligi emas, o'zimizga qaytib kelaylik. Tasavvur qiling, siz odam sifatida o'zingizni klonladingiz va bu dunyoda sizga eng zerkarli ishlaringizni qilib beradigan yana bitta nusxangiz paydo bo'ldi. Masalan, darslarga qatnashish, Chevrolet yoki GM'da dizayner bo'lish yoki dunyodagi eng zerkarli ish blogger bo'lish. Hazillashdim, menga o'zimni ishim juda ham yoqadi. Lekin tasavvur qilinglar, bir payt mana shu klon aslida u original ekanligini, aslida u asl nusxa ekanligini da'vo qilishni boshlaydi. Siz mana shu jinachavi ishlarni bajarishingiz kerak ekanligini sizga aytishni boshlaydi, talab qilishni boshlaydi. Nega bilasizlarmi? Chunki uni ham erkin irodasi bo'ladi. Tushunmadim. Menga gapirasan? O'zing kelsan, o'zing. Sen kelsan, sen. Va endi siz kloningiz bilan kim original, kim original emasligini bahs qilib talashishni boshlaysizlar. O'zicha odamlarni klonlash ularni sog'lig'iga bo'lgan xavf va masalan jamiyatda kelib chiqish mumkin bo'lgan muammolarni inobatga olganda etik jihatdan to'g'ri ishmi? Agar klonlangan inson dunyoga kelsa-da, u jamiyat tarafidan va qonunlar tarafidan butunlay yangi inson sifatida qabul qilinadimi yoki kimnidir nusxasi sifatida qaraladimi va shu deb huquqlari kamayadimi? Ya'ni masalan, unga tirik odamdek qaraymizmi yoki masalan kimnidir uy hayvoni, parandasi yoki roboti deb hisoblaymizmi va uncha inobatga olmaymizmi uning hissiyotlarini? Bu jamiyat va qonunlar uchun juda ham murakkab savol. Tualet qattiligini bilmaysizmi? Sen anaqaladamsan? Ismi nima? Farizmi? Ishtoningdan sani. O'zi klonlash juda ham ko'plab aytganimdek tibbiy muammolarga olib kelishi mumkin. Ya'ni klonlarni hayoti ancha qisqaroq bo'ladi. Masalan, mana shu Dolly qo'ychasining nusxasi ham, kloni ham oddiy qo'yga qaraganda 2 marta kamroq yashagan. Va bunga sababchi nima bilasizlarmi? Nega klonlar kamroq yashaydi? Bunga sabab telomer degan narsalar. Masalan, qo'yning DNKsida 54 ta xromosoma bor va mana shu har bir xromosomaning chetlarida, burchaklarida telomer degan ularni himoyalovchi narsachalar bor. Xullas, vaqt o'tishi bilan mana shu himoyalovchi telomerlar qisqarib boradi va tasavvur qiling,
Dolly qo'yi u o'zi katta qo'y edi, o'sib bo'lgan qo'y edi va uning qisqarib bo'lgan telomerlari va xromosomalari yangi oldindan tug'ilib katta bo'layotgan qo'yga o'tkazilgan edi va balki aynan mana shu deb klon bo'lgan qo'y juda ham kam yashagandir va shuning uchun ham odamlarni klonlashni boshlashdan oldin mana shu telomerlarning uzunligi muammosini yechib qo'yish kerak. Ularning uzunligiga nima ta'sir qiladi bilasizmi? Telomeraza degan ferment bor ekan va mana shu fermentni boyitish uchun, ya'ni uzunligiga ta'sir qilish uchun Stanford universiteti maxsus bir narsani o'ylab topishibdi. Uni shprits orqali kiritishadi xromosomaga va ana shunda nima deydi, klonlangan qanaqadir nusxaga 1-2 yil qo'shilib berishi mumkin. Endi mayli, mana shu muammo ham hal bo'ldi deylik. Ya'ni telomerlar uzunligini saqlab qoladi. Normal klon paydo bo'lsa, bemalol to'liq hayotda yashayveradi deylik. Kloningiz paydo bo'ldi. Shu payt birinchidan sizni kloningiz avvalambor embrion ko'rinishda paydo bo'ladi. Keyin chaqaloq bo'ladi, keyin o'sishni boshlaydi. Ya'ni mana men hozir 27 yoshman, mani holatimgacha, mani klonim yetib kelguncha men 27 yil kutishim kerak bo'ladi. Ya'ni u siz kinolarda ko'rganingizdek qanaqadir apparatdan chiqib kelmaydi, bir to'liq aniq hozirgi paytda ko'rinishingizdagi nusxa. Mamnaqa ham bo'lib chiqmaydi. Buni aytgancha xotinim yasatib bergan, sovg'a qilgan mani kichkina klonim. Xullas siz o'zingizni klonlashni boshlaganingizda u o'sib, ulg'ayib kelguncha siz qarib qolasiz. Siz qarib bo'lgan bo'lasiz. U sizni mana shu 27 yoshli versiyangiz bo'lganda. Chunki u haligi 3D printerdan chiqib kelmaydi, mamunga o'xshab. O'zi bu masalada asosiy muammo bu genlarning ifodalanishida. Ya'ni sizda sizning kloningiz bilan DNKingiz bir-biriga mos kelsa ham, sizni rivojlanishingiz kloningizda ham xuddi shunaqa ko'rinishda bo'ladi degani emas. Ya'ni xuddi sizniki rivojlanib keladi degani emas. Genlar kaltlarga o'xshaydi. Ular yoqilishi mumkin yoki o'chirilishi mumkin. Masalan, sizda yoqiq genlar unda o'chirilgan bo'lishi mumkin yoki unda yoqilgan genlar sizda o'chirilgan bo'lishi mumkin. Lekin umumiy soni bir xil bo'ladi va hammaliksini to'plami bir xil bo'ladi. Qaysidirlar lekin sizda ochiq bo'ladi, unda yoqiq bo'ladi, unda qaysidirlar yoqiq bo'ladi, sizda ochiq bo'ladi. Asosan bu tashqi muhitga bog'liq. Mana shu tashqi muhit deb qaysidir genlar yoqilishi yoki yoqilmasligi mumkin. Masalan, tarixdagi birinchi klonlangan mushukning nusxasi undan shunchalik farq qilganki, uni hattoki junlari ham har xil bo'lgan. Mana shu tashqi muhit ta'sir qilganda unga. Qarasiz, klon, lekin ko'rinishi bir xil emas. Xo'sh, unda klonlash bizga nima beradi? Nima keragi bor deb so'rashingiz mumkin. Hozirgi paytda klonlash sohasi nega rivojlanib kelyapti? U orqali mana yo'q bo'lib ketayotgan hayvonlarni saqlab qolish mumkin masalan. Yoki masalan, kelajakda ana transplantatsiya qilinish kerak bo'lgan organlarni klonlash mumkin. Ya'ni masalan, sizga yangi yurak kerak, eski yuragingizni klonlab berishadi va uni shu yangi, svejiy bo'lib chiqqan yurakni sizga o'tkazib berishadi. Bu tibbiyotda katta inqilobga sabab bo'lishi mumkin. Va boshqacha qilib aytganda, biotexnologiyalar mana shu klonlash sohasi deb juda ham rivojlanib ketishi mumkin va shu deb ancha samaradorliroq dori-darmonlar va o'zi davolash usullari chiqib ketishi mumkin. Lekin shu bilan birgalikda klonlash katta ijtimoiy o'zgarishlarni olib keladi o'zi bilan va shu deb
yangi qonunlarni ham chiqarish kerak bo'ladi shu sabab. Masalan, O'zbekistonda so'rashingiz mumkin, O'zbekistonda klonlar bo'yicha qandaydir qonun bormi? Bilishingiz uchun boshqa ba'zi bir davlatlarda bor. Tanish bir yuristimizdan so'radik, u aytayaptiki, bu shunchaki mishmish, shunchaki gap, lekin aytib berishdi. O'zbekistonda ham klonlash bo'yicha qanaqadir qonun yaqinda kiritilib qolishi mumkin ekan. Kimga ovoz berding? Xullas, klonlashni rivojlantirayotganda barcha jihatlarni hisobga olish kerak bo'ladi va o'zingizga o'zingiz savol berib ko'ring. Agarda mana shu imkoniyat bor bo'lganda o'zingizni klonlagan bo'larmidingiz? Izohlarda yozib ketinglar javobni. Mana shunaqa gaplar texnoshpazlar. Siz Technoplov kanal dedingiz. Bu videoni bizga Boxer TV jamoasi olgani yordam bergan. Ular bilan birga mana shu kulgili epizodlarimizni birga olganmiz va videoni boshda va oxirida keladigan Boxer serialini ham birga olganmiz. O'shanga videoni ostida ularni kanaliga havolani qoldirib ketganmiz. Qibraydan millioner degan serialni chiqarishgan. Chiqarishyapti hali ham. Bir ko'rib ko'ringlar, juda ham kulgili, juda ham zo'r. O'zbekcha Quentin Tarantino. Qilib shunarli raketami? Ha, Elon Musk qilgan u. Klonlar nima bo'ldi? Hammasi o'lib yotibdi. Nima qilishni o'zim ham bilmayapman. Bo'lmasam, ona qilamiz. Undan tashqari esa videoga like bosib, kanalga obuna bo'lish esingizdan chiqmasin. Keyingi videolarda ko'rishguncha, xayr. Backstage. Shu mikrofon podключён-да? Klonim bo'lsa, u bilan birga kompyuter o'ynasam, ishlarni qildirib olsam. Zerkan paytingiz bilan gaplashib o'tirsa, yoki zerkarli darslarda o'rni qolag'ini. Так, выходишь, смотришь по сторонам. Сюда. Злобный взгляд. Стоишь. Вот выходи. Слишком, да вы слишком. Так. Вот так, да. Вставай, погнали. Хоп. Бу хара бу харатна хайратланарли эди. Яни мана шу икин сосуд нима булади? Поехали. Погнали. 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 Поехали. Всё, поехали. Стой, давай ещё раз. Я чума. Манге? Головой ничем не двигай. Ничем не двигай. Окей. O'zing kelsa. O'zing kelsa. Bu tak sen o'zing kelsa. Bular, o'zing kelsa. Ты сказал, вот так не делай. O'zing kelsa. O'zing